بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. هجرتنا 6 yılındaki gazatlar doğrusu tarihten gapirayotganimizdek. Endi davomida bu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni Bani Lihyon degan g'azotlari 627-yi mana bu milodiy yilga to'g'ri keladi. Bir necha qabilalarning raislari yolg'ondan biz musulmon bo'ldik deb o'zlarini munofiqlarni yashirib bizga qavmimizga Qur'on o'rgatgani odam kerak. İslam'da o'rgatgani deb. Mana katta-katta sahobalardan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qori olimlardan 7-8 tasini qo'shib berganlarida ularni bir yerga borgandan keyin ular xiyonat qilib mana ularni shahid qilgan. Ikkitalari qaytib kelgan. Oldin buni aytib o'tirganida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mana o'shalardan o'ch olishlik uchun 20 ta otliq, 180 ta tuya bilan, ya'ni askar bilan, 200 ta askar bilan bu safarga chiqib bordilar. Va yashirinib dushmanga bilinmaslik uchun bordilar, lekin dushman bundan xabar topib, borsalar hammasi joylarini tashlab ketgan ekan. 14 kun o'sha yerda turdilar, birortasi yo'l olmadi. Bir qism askarni Makkani yaqinidagi Uspon degan joyga jo'natdilarki, o'sha Quraysh nimalariga bir musulmonlarning lashkari mana shu yerda ham yuribdi deb bir vahima solishlik uchun ana o'sha yerda turib bir qism askarni o'sha yerga jo'natdilar. Hammalari sog'a salomat, hech kimga ziyon ko'rmasdan, dushman ham ko'rinmadi, kelmadi ham. Salovat qaytdilar va duo qildilarki, Allohumma inni a'udu bika min ba'tha'is safar وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل والولد degan ekanlar. Ya'ni buni ma'nosi Parvardigor, safarda bir og'ir ahvolga tushib qolishdan o'zingni panohinga qochaman, o'zingga sig'inaman, o'zingdan panoh so'rayman. كآبة المنظر bir qayg'uli hasratli ko'rinishga tushishdan. Uyga qaytib kelgandan keyin mol, ahli ayol, bola-chaqada bir yomon holatni ko'rishlikdan panoh so'rayman degan duoni qilganlar. O'sha yerda muallif musallif rahmatullohi aytadilarki, shu rasulullohning muborak safarlari mana shu duolarning barakotidan barcha mo'min musulmonlarni ham Alloh safarlarini bexatar qilsin, hammasi yaxshi maqsadlarga erishib qaytmoqlarini muvaffaq qilsin deb duo qo'yadilar. Ana shu yili yana g'oba degan g'azot bo'lgan, g'oba g'azoti. Buni sababi payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni yangi tuqqan, sog'iladigan 20 ta tuyalari o'sha g'oba degan joyda boqilgan. Mana kelganlarda hech narsalar yo'q edi musulmonlarda, lekin mana bu g'azotlardan nimalarda o'lja tushib, hammaga taqsim qilingan, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'ziga yarasha o'lja tekkan. 20 ta tuya sog'iladigan g'oba degan joyda boqilgan. Buni Abu Zar radhiyallohu anhu, ya Rasululloh, su sog'iladigan tuyalardan ham biz foydalanib tursak, ham biz baqib tursak oilamiz bilan desa, qo'y bu ishni qo'ygin. Mana Uyayna ibn Husin degan o'sha Fazora qabilasiga yaqin, o'shalar senga biz ziyon yetkazib qo'ymasin deb, o'shularni ziyonidan senga qo'rqaman. Sizlar yo'qchilik qursin ya Rasululloh. Shu qiynalib ketdik, shu yerda bizga tirishchilik qilib turardik deganlarda menga sen o'zing hassaga tuyanib, xotining asirga olingan holatda, buni o'g'ling o'ldirilgan holatda menga ko'rsatilyapti. Bundan qaytgan desa, yana u aytadilarki, keyin Rasululloh meni qaytaruvdi, lekin nima bo'ldi, ko'zim ko'r bo'lib, muhtojlik orqasidan ketaveribman dedilar. Nashidda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni o'sha tuyalariga Uyayna ibn Husin, bu ahmaqul muto, ya'ni obro'li ahmoq degan bitta qabilani boshlig'i, lekin ahmoq, yaxshilik, ya'ni Qurayshga qo'shilib 1000 ta askar chiqargan odam. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam unga
O'sha o'tloqlardan ocharchilik, qiyinchilik vaqtda tuyalarni boqaversin deb o'shalar bilan sulh shartnoma tuzilganiga qaramasdan o'shani ahdini buzib musulmonlarga qarshi chiqqan. O'shalar mana 40 ta otliq kelib Rasulullohning tuyalarini haydab olib ketdi degan xabar kelgandan keyin haligi aytgan bo'lgan o'g'lini qarshilik qilganda o'ldirgan Abu Zarga tegmagan keksa odam deb uni o'zini nima qilib qarshilik qilolmagan qarshilik qilgan o'g'lini o'ldirgan xotinini asirga olib ketgan. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'zlari boshliq bo'lib darhol 100 ta askar bilan yo'lga chiqdilar va otliqlarga tez chopadigan otlar bor, sizlar tezda yuringlar dedilar. Salama ibn Akva degan zot sahobalarni ichida eng yuguradigan, hattoki shu darajada chaqqon ekanki yuguradigan ot ham yetolmas ekan yugurganda, shunaqa tez yuguradigan. Uni ham buyurdilar, yugur sen de tog'ma tog' o'tib yetib borgin dedilar. Aytganlaridek endi tuyalar yosh, haligi tuyalachalari bor, bolalari yugurmagan, hammasi sekin ketgan. U xabar yetgandi ham nimasi yo'q. Salavatun Akbar tog'ni tepasida 7 yo'ldan to'sib borib, yaqin 30-40 kilometrga borib, ana o'shanda ularni tog' orasi nima yerlar, tor yerlardan toshlarni otib, juda mergan ekan ham o'zi. Birortasi yaqinlashmaydi ekan, yaqinlashsa otganda o'ldiradi ekanda. To'sib ularni yo'llarini sekinlatib, nima qilishini bilmasdan oxiri 2 ta otliq ham yetib borgan. Bular Abu Qatoda bilan Miqdod ibn Asvad radhiyallohu anhu otlari chopar ekan, bular ham oldin yetib borgan. O'sha oxirida mushriklar bilan o'sha bosqinchilar bilan nimada bittasi shahid bo'lgan, lekin dushmandan ham 2tasi o'ldirilgan. Shunday qilib keyin vaqtdan yana yetib borlar, ular yarimini tashlab, og'ir yuklarni tashlab, qolganini haydab nima qildilar? Yo Rasululloh, ruxsat bering menga, siz chetda turing, uni 100 ta otni men borib hammasini qaytarib o'zlarini oyoq qo'liga kishan bog'lab olib tashlayman desa, payg'ambar esa ruxsat bermadilar. Endi o'zlari qochib ketibdi, qo'rqib qochibdimi, g'alaba bizga qo'yavering, uni orqasidan quvishlik yaxshi emas deb o'sha yerdan keyin qolgan tuyalarni yetalab olib keldilar. Abu Zarni xotini ham chaqqon dovyurak xotin ekan, uni asirlikda ushlab turgan. Kechasi keyin o'sha tuyalar yotgan joyga borgan. Kechasi qorong'ida borib bitta tuyani oldiga borsa u hurkib ketib unga nima qilar ekan, ovoz qilib borar ekan, yana boshqasinikiga, oxiri bitta tuyanimidek borib ushlasa indamabdi. Unda qarasa payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni azbo degan haligi poygada g'olib bo'lgan tuyalar ekan, tuya poyga uyushtirdi, shunda g'olib bo'ldi aytgan edik, indamabdi. U shart nimaga chiqib, tuyani ustiga chiqib kechasi yugurtirgancha chopqir tuya ekan, dushmanlar ana mana deb ovozini eshitib bir orqasidan yugurguncha u yetib Madina Munavvariga salomat kelgan. Kelgandan keyin yo Rasululloh, men shu tuya agar meni salomat Madinaga yetkazib qo'yadigan bo'lsa, Xudoning yo'lida shu tuyani qurbonlik qilaman deb men nima qiluvdim, nazr qiluvdim desa, payg'ambar sallam bu qanday yomon niyat ish qilgan ekansan, Xudo seni shu bitta jonivor tepasida salomat olib keladi, sen buni bo'g'izlab so'ymoqchi bo'ldingmi? Bunaqa gunoh ishga nazr qilinmaydi. Keyin birovni molini ham qurbonlikqa bo'lmaydi, u meni molim u, meni tuyam u deb undan keyin uyingga, xonadoningga baraka bersin, sen bunaqa yomon niyat qilmagin deb undan keyin uyga qaytarib yubordilar. Shu bilan Abu Zarda haligi payg'ambarga itoat qilmay o'zi haligi nima qilgan ishidan payg'ambarni mo'jizalari bu yerda nima keldiki, oldindan bergan xabarlari ayni amalga oshdi. Mana shu yili payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom tush ko'rdilar. Tushlarida hijratni 6-yili sahoba ikromlar bilan Masjidil Haromga kirib Baytullohni tavob qildilar. Undan keyin Safo Marvani o'rtasini sayi qilib sochlarini oldirib galihlarini tushlarida ko'rganlaridan keyin payg'ambarlarni tushi ham xuddi haligi uyg'oqlikda ko'rgan vahiyga o'xshagan hukm bo'ladida, lekin qachonligi aytilmagan. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom darrov o'rinlaridan turganlaridan keyin umra qilishlik nimalari, chunki u vaqt haj oyi emas edi, haj vaqti emas edi, umra qilish niyatlari qalblarida paydo bo'lib, bunga darrov nima qildilar, odamlarni bunga safarbar qildilar. 1500 tacha odam bunga yig'ildi. Atrofdagi
Müslüman bo'lgan qabilalarga ham nima qilindi, lekin katta odam yig'ilmadi, 3-4 ming bo'lib ketmadi. 1,5 ming ta odam bilan payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom Madina Munavvarida 70 ta tuyani hadiy tariqasida bitta Makkaga olib borib so'yishlik uchun hadiy tariqasida yetarladilar. Bu hadiy degani hajga, umraga borganlar o'sha yerda so'yaman deb niyat qilib haydab ketadi oldidan. Ana uni ko'rgan odamlar bu mabodo adashib ketib qolsa ham, tuyalar adashib qolsa ham odamlar birovni uyga kirib chiqa yubordi. Hadiy bu Baytullohga atalgan ekan bu. Baytullohga olib kelsa o'sha yerda so'yiladigan tuya ekan deb ana unga belgilar qo'yib qo'ygan, ba'zi belgilarni qo'yib, bir narsalar ilib qo'ygan, belgi qo'yib, uni birov sog'magan ham yoki so'ymagan ham, boshqa narsa qilmasa urib haydamasdan birov ustiga minmagan, ana shu olib ketilgan. Bu degani biz urush uchun emas, biz ibodat uchun ketyapmiz deganini nimasi bo'lgan o'sha vaqtlarda ham bitta belgisi. 70 ta qurbonlikka atalgan tuyalarni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam haydab 1500 kishi yaqin Zulhulaypaga kelib, ana o'sha yerda ihromlarni bog'lab, umrani niyatini qilib chiqdilar. Lekin unaqa savod, dublg'a degan narsalarni ovon bo'lgan edi, faqatgina qilichlari bor edi, xolos. Mabodo Makka mushriklari hujum qilib qoladigan bo'lsa, o'zlarini himoya qilishlik tadorigini ham ko'rib qo'ygan edilar. Ihrom akir bu narsa Makkaga yetib bordi, ularni nimasiga vahima tushib qoldi. Ular aytdiki, kengashib, agar bu yerga keladigan bo'lsa, biz ibodat uchun kelyapmiz deyapti, biz unga ruxsat bersak, bizni g'aflatda qoldirib, Makkani bosib olishligi mumkin. O'shaning uchun bu yil ularni ibodat qildirmaymiz, qaytarib yuboramiz degan to'xtamga keldi. Buning uchun 200 ta otliqni Makka mukarramani yo'liga, asosiy yo'liga qorovul qilib, bu yerda mushriklar qo'yib qo'ydilar. Payg'ambarimiz bu narsani xabari yetgandan keyin xabarchilar bo'lgan, ana aytdilarki, kim bizni u yo'ldan emas boshqa aylanma yo'lni biladiki bizni o'sha yerga olib o'tib qo'yadi desa, Aslam degan qabiladan bir odam, bir og'irroq, qiyinroq yo'l ekanu, lekin katta yo'l bo'lmasa ham aylantirib o'tib Makkaga yaqin bo'lgan 7-8 kilometr joyda Hudaybiya degan joyga kelganda payg'ambar tuyalari, qasvo degan tuyalari ekan, to'xtab qoldi. To'xtaganda azan nuqtasi ham yurmayotgan demish. Charchabdi bu yo Rasululloh tuya bu deganlarga payg'ambar yo buni Abrahani fe'lini to'xtatgan narsa to'xtab qoldi. Buni fe'li yo'q, bunaqa fe'li yo'q edi bu tuyani. Agar haromni hurmati uchun, Baytullohni hurmati uchun agar Qurayshlar bir narsa taklif qiladigan bo'lsa, ana o'sha yerda qon to'kilmasin, men buni qabul qilaman deb aytdilar payg'ambar. Ana u aylanib o'tganda Makkaning ichida yoniga kelib qolgan. Ular u yana 10-15 km beradan to'sganda urilmadi yo'lda. Shunday kirib qolsa bo'lardi, lekin kirgandan keyin ular qaytib kelib urush bo'lsa, nohaqdan qon to'kiladi, Baytullohning hurmati oyoq osti bo'ladi. Ana o'shani e'tibori bilan Alloh taoloning o'zi tuyani to'xtatib qo'ydi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom ana o'zlari payg'ambarlik xususiyatlari bilan bildilar, Baytullohning hurmatini saqladilar. Ana u davomida keyin qancha suruqlar tuzilgan. Alloh taolo imonimiz salovat qilgan, yovhar imondan judo qilmagan, qilib olmagan musulmon ekanligimiz bilan, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga ummat ekanligimiz bilan doimo faxrlanib, iftixor qilib, u zot ko'rsatgan jannat yo'lidan ketmoqligimizni Alloh hammalarimizga nasib etgin.